Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz obunachilar. Bormisiz, omonmisiz? Azizlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisidamiz, azizlar. Bu yerda biz sizlarga hozir umraga qanday, qayerdan va narx-navolari va гостиница lar, mehmonxonalar haqida, shart-sharoitlari haqida, barcha barchasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Buning uchun siz bizga layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying, azizlar. Biz video съёмка mizni boshladik. Xo'p, azizlar, hozirgi kunda umra safarimiz 14 kundan iborat. 14 kunlik umra safarida 2 kecha 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makka Mukarramada bo'linadi, azizlar. Гостиница larimiz 4 yulduzli гостиница lar. Oraliq masofalari esa 250-300 metr oraliq masofada Madinada. Makkada esa 800-900 metr oraliq masofada bo'ladi, azizlar. Xo'p, ovqatlariga keladigan bo'lsak, Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, azizlar. Undan tashqari, azizlar, Makkada гостиница dan, mehmonxonadan haramga bemalol piyoda borsangiz bo'ladi. 12 minutlik, 10-12 minutlik yo'l. Undan tashqari avtobuslar ham yo'lga qo'yilgan. Avtobuslarda ham borsangiz bo'ladi bemalol, azizlar. Xo'p, bulardan tashqari, azizlar, sayohatlarimiz, ziyoratlarimiz ham bor. Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimiz ravzalariga ziyoratlar ham bor, azizlar. Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Mino, Muzalifa hamda qo'shimchasiga Qizil dengiz sayohati ham bor, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Ishonarli tur firmasini tanlaganingizdan biz xursand bo'lamiz, azizlar. Xo'p, undan tashqari siz uzoqroqda bo'lsangiz, siz bilan qanday bog'lanamiz, qanday to'lovlarni amalga oshirsak bo'ladi deydiganlarga esa WhatsApp, Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz Centrum rasmiy счёт raqamlarini tashlaymiz. Albatta, o'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan kira to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin, azizlar. Agarda ofisimizga keladigan bo'lsangiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda joylashgan. Centrum rasmiy kassalariga o'zingiz to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Albatta, загранпаспорт esdan chiqmagan holda. Xo'p, undan tashqari, azizlar, agarda siz chet elda ishlayotgan bo'lsangiz, ota-onangizga sirli ravishda syurpriz qilmoqchi bo'lsangiz, azizlar, WhatsApp, Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, sizni nomingizdan chiroyli bitta guldastani olib, firmamiz nomidan borib tabriklab kelamiz. Albatta, vodiy ichi, azizlar. Xo'p, reyslaringiz qachonga bor deydiganlarga, azizlar, reyslarimiz har haftaga bor. Haftani har seshanbisiga Toshkent Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor. Haftani har chorshanbisiga Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor, azizlar. To'lovlariga kelsak, azizlar, to'lovlari sizlar uchun Farg'ona Jidda yo'nalishli reysimizni 1025 dollardan qilib qo'ydik. Toshkent Jidda yo'nalishli reysimizni esa sizlar uchun 1000 dollardan qilib qo'ydik, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq chiqib, bizga bog'lanishingiz mumkin. O'zingizni qiziqtirgan savollarga javobingizni olishingiz mumkin, azizlar. Keyingi video съёмка larda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.